Assalomu alaykum. Baxtlimiz loyihasi armonlarni yo'qqa chiqarishda davom etadi. To'y arafasida ozodlikdan mahrum etilgan. To'y kuni to'yxonada bo'lish o'rniga tergovda o'tirgan kuyov. Kelinlikning eng chiroyli davrini turmush o'rtog'isiz yolg'iz. Bir so'z bilan aytganda qamoqxonadagi uchrashuv kunlarini intiq kutib yashagan kelin. Bugungi qahramonlarimiz taqdiri sizni ham befarq qoldirmaydi. Xuddi bizdek. Bu haromdan kelgan narsa hech qachon misol uchun yuqmar ekanda. U rasxod misol uchun yo bizni qilgan ishimiz ichib olamas. O'sha oxirgi sud paytida xo'jayinimni sud zalidan qamoq qolgan o'sha yerga chiqazib yuborgan. Tanimagan, bilmagan joyingizga kelasiz-u, turmush o'rtog'ingizga suyanib kelasiz o'z aslida. Oson bo'lmadi. Prosta uyda o'ylab odam siqilvashi tomon bo'lar ekanda. O'zimdan shu nafratlanib ketgan paytim bir ikki marta onamga aytdim-da. Bunaqa azob chekkaningizni ko'rmay, meni oqib yuboring o'chi dedim-da. Boshim aylandi, o'zimni o'zim bilmayman. O'zimga kelganimda pastda bo'lganman. Ikkinchi etajdan tushib ketgan. Men bilan qilgan bolalar orqamdan yaxshimisan deb yo bitta misol uchun xat yozib qo'ymadi. Shu narsani men bo'ynimga qamalib ketganman. Men Yusuf Shahzod Albekovich, 1994-yil tug'ilganman. Angren shahri Nurobod qo'rg'oni 56-uy, 15-xonadan turaman. Men Shokira Gulchehra, 1995-yil 8-fevral, Andijon viloyati Oltinko'l tumanida tug'ilganman. Hozirda Angren shahar Nurobod qo'rg'onida yashayman. Oilada 2 qizmiz, tapacham bor. Kim men? Kichkinasiman. Onam dadam bilan ajrashgan. Men 6 oyligimda. Dadamı yana boshqa hayoti bo'lganda, onamni haydovar o'rgan o'sha orqasidan. Halol mehnatni onam misol uchun 4 farzandni katta qildi mana. Onam obunonda ishlaydi. Yemay misol uchun yedirib, kerak bo'lsa misol uchun o'zi ichib ola yemasdan, men hozir choy ichib oldim degan paytlar ham bo'lganda. Onam qo'lda katta bo'lganmiz. Onam ikkinchi ro'zg'or turmushga chiqqan. Onam onasi hayotligida turmushga bergan. To'g'ri o'zim dadam misol uchun ko'rganman. O'zim dadam yomon demayman. Mana shu odam qaratdi bizga. Kerak bo'lsa har tomonlama yordam berdi-da. Ota o'rnini bosdi. Men misol uchun haligacha bosyapti. Bu insonni ham hozir mazasi yo'q-da. Bir tomoni ishlamay qoldi. Mana shu inson borligiga ham xursandman-da. To'g'ri o'zim otam mehrini ko'rmagan bo'lsam shu insondan ko'rdim-da. Hammamiz bir xil ko'rdik. Kerak bo'lsa ukamdan ham ko'proq bizni ko'rdi-da. Hech qachon misol uchun turtkilash yo boshqa bo'lmadi. Otali mehrini ashim zo'r berdi misol uchun. Ko'p qiyinchilik o'tganda bizda. Onam o'z ishlarida, masalan, dadam topgani oilaga bo'lmasdi, oilaga yondashmasdi. Enam qo'ymasdi, dadam donasi. Onam o'zi dalaga chiqardi, dehqonchilik qilardik. Shunaqa qilib biz katta qilgan. Dadam o'zi ishlab ana qilmasdi oilaga. Pul qilmasdi, lekin ichmasdi, chekmasdi. O'ta yuvosh edi. Shunga enamni tizganim o'zidan chiqa olmasmi deb bilmadim. Maktablarda ko'pchilik boshqa yo'q. O'rtoqlarim dadam deb gapirsa, men ham dadam bo'lishim dasturxon atrofida oilaviy o'tirishni xohlardim. Uyga ko'p kelmasdi. Ko'pincha enamnikida yurardi. Ayam ro'zg'or qilardi, ishlab o'zi. 2009'da ajrashgan. 2012'da o'tib qolgan. Andijon viloyatidagi paxtachilik universitetiga o'qishga topshirganman. Ikkinchi nima bo'yicha kontrakt bo'lganman, lekin sharoit bo'lmasdan o'qiy olmaganman. Keyin o'qish tashlaganimda barib onamda ham sog'lig'i yomonlashib, ko'p oshqozon og'rig'i kasal bo'lardi. Dadam bilan ajrashgandan keyin onamda onasining uyiga kelganmiz. Qaytib kelsam sog'am deb hovli uyiga. Oilaviy sharoit
Sal qiyin bo'lgani uchun men bu yoqqa Angrenga ishlashga kelganman, chevarchilik qilganman, tekstilnida. Keyin shunda xo'jayin bilan tanishib qolganmiz. Hayotda mashi qiyinchilikning orqasidan o'g'irlik qilganim, mashlar orqasidan misol uchun uy olaman. Ish qilgan ishlarimni. Misol uchun birinchi marta bo'lmadi, ikki marta yo'q, uch marta bo'ldi-da mana shu narsa. Misol uchun qamalib olib chiqdim shuning orqasidan. Ikki marta qamaldim. Bolalar bilan kafeda urushganmiz. Prosta o'tirgan bo'lganmiz, qizlar kelib turib o'zlari ana qilib gapirib qo'ygan, o'sha orqasidan urush bo'lib ketgan. Ular bilan kelgan bolalar bilan. Shu 6 yil 1 oy surib bergan menga. 2 yil 20 kunda chiqib keldim. Yurdim prosentda 8 oy yurdim. 8 oydan keyin ayolimni tanishib 1 oy bo'ldi tanishganimizga. To'yga kiruvchi pul qilib, ya bu yerga qilib yurdim. Tushib qoldim salar kabi. Moddiy tomonlama qiyinchilikdan bo'lgan. Mashin misol uchun qamalishim ham boshqasi ham shuni orqasidan bo'lganda. Ukam kasal bo'lgan. Endi misol uchun jigarimda bu. Oylik misol uchun 1 million 1 million 200 mingda. Hech qayerga yetmaydi. Birinchi marta chiqdik misol yaxshi. Hech bu ichki misol uchun bilmadi. Ikkinchi marta chiqdik yaxshi. Uchinchisida misol uchun tushdikda mana shu narsa bilan. Hammasidan uyalaman. Gressda ishlardi. Keyin bitta buni qarindosh opachasi bilan birga ishlaganmanda men. Shu orqali topishib tanishganmiz, ko'rishganmiz. Do'st bo'ldik. Bir hafta qarash do'st bo'lib ko'rishib yurdik. Bir haftadan keyin aytdim unga, siz bilan do'st bo'la olmayman dedim. Nimaga sabab? Xullas men sizni yaxshi ko'rib qoldim dedim. Xohlasangiz misol uchun dedim. Menga agar misol uchun ishonmasangiz dedim, sovchi jo'nataman dedim. Chiriz sovchi orqali gaplashamiz dedim. Bo'lsa sovchingizni jo'nating bo'lmasam dedim. Buni misol uchun hali bilmasdan, bu ham meni bilmasdan sovchi jo'natdim. Anjonga bordik. Men onam misol, akam, kenoyim. Uzi borib sirasi to'yda ham belgilab kelib qo'ydi. Onamlar rozi bo'lishgan. 12 yanvarga deb to'yni belgilashgan. Keyin shu orada bu yoqqa kelganmiz. 18-20 dekabrda kelib Zaks Karisa topshirganmiz. Zaks Karisa topshirib 3 yanvarda Zaksimiz chiqqan. 12 yanvarda keyin bu yoqqa olib kelgan meni. U paytda tergovda bo'lgan xo'jayinim. O sherigini ushlagan PPSlar kelib, lekin o sherigini o'sha paytda olib borib, anonga podvalga qo'ygan ekan, keyin xo'jayinimni chaqirtirgan. Keyin oyim borib, shunaqa hozir bu ana bu to'y bo'lish arafasida tergovda ochiqlik taqinglar deb uyda hujjatlarni garovga qo'yib olib chiqqan bo'lgan. Keyin o'sha oxirgi sud paytida xo'jayinimni sud zalidan qamoq qolgan, o sherigini chiqazib yuborgan. Faqat xo'jayinim anoq qilgan xolos, ushlagan xolos. Qolganlari sud zalidan chiqazib yuborgan. 5 yil 3 oyga ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. Tosh turmaga olib ketdi. Ya u yoqqa orada borib turdim, telefonlashib turardik. Ya'ni oyna orqasidan telefonda gaplashtirgizardi. To'yga ham yig'ib qo'ygan pulimi? Mashin misol uchun advokat bo'lib, misol pul yo'q bo'lib ketdi. Haloldan ham misol uchun boryapti. O'sha misol uchun hamma pul o'sha yerga ketdi-da. Bu haromdan kelgan narsa hech qachon misol uchun yuqmar ekan-da. U rasxod misol uchun yo bizni qilgan ishimiz hech bo'la emas. Bu yerda oila jabr chekyapti-da. Misol uchun onam meni orqamdan qanaqa kasalliklar orttirdi. Misol uchun ayolim sog'lom edi. Ayolim qanaqa kasalliklar orttirdi. Tanimagan, bilmagan joyingizga kelasiz-u, turmush o'rtog'ingizga suyanib kelasiz o'z aslida. Oson bo'lmadi. Bir yilcha o'sha xonadonda qaynonam, qaynotam xizmatini qilib yashadim, lekin og'ir ko'nik olmadim. Keyin Ohangarondagi Artel zavodga ishga kirdim, televizor sexiga. O'sha yerda ishlab yurdim. Oyligimni olaman, xo'jayinimga narsa qilib, xo'jayinimni ko'rishga boraman. U yoqda 3 kunlik operatsiya svidanka beradi. 3 kun qandaydir boshqacha bo'lib yashaysiz. Yana u yoqdan chiqib kelgandan keyin boshqa hayot uyga kelsangiz. Kun sanaysiz, etdim misol uchun. Ko'chada oy, yil tez o'tib ketadi. Etdim misol uchun kun sanaysiz. Kimdir qo'liga qaram bo'lasiz, misol uchun etdim militsiyalar qo'liga misol uchun. Ba'zi bitta oz ko'chada yurgan paytingizda, xohlagan paytingizda yo'lga chiqasiz, mashina to'xtatib ketasiz. Etdim misol uchun mashina bitta dom deylik. Ajdo domni zabor bilan o'raganda mashina ichidan hech qayerga kiruvchi chiqmaysiz tashqariga. Ozodlik misol uchun qadriga yetish kerak ekan-da. Men misol uchun dushmanimga ham ravo ko'rmayman u joyni. Prosta
uyda o'ylab odam siqilbashni tomon bo'lar ekanda. Biz qilgan ishimiz misol uchun 1 million yoki 2 millionlik narsada orqamizda misol uchun 10 million 20 million rasxot bo'ladi-da. Birinchi marta emas, uje ikkinchi marta bo'lyapti-da bu narsa. Ne to'lki bu misol uchun uzukak onamni davrasidan ham chiqib qolgandek bo'lib qoldim-da. Chunki birinchisida aytganim bo'ldi. Tavba qildim, hech kim bilan urushmayman, hech kim bilan qilmayman. Mana misol uchun ikkinchi marta ham bo'ldi-da. Chunki men va'da berdim, va'damni ustidan chiqa olmay qoldim. İkincisi de qattiq his qildim-da misol uchun. Birincisi de oilam bo'lmagan, boshqa bo'lmagan misol uchun. Bunisi de oilam qanaqa qiynalgan ko'rdim-da. Onam ham misol uchun bunaqa bo'ladi deb katta qilmagani bizni. Bir xil paytda o'zimdan shu nafratlanib ketgan paytim bir ikki marta onamga aytdim-da. Bunaqa azob chekkaningizni ko'rib meni olib qo'yaring uchi dedim-da. 2-7 oyda kolonkaga chiqdi. Ohangaronga tushdi kolonkaga qiz zavodiga. U yoqqa har kuni ham borib kelib turdim. 2020-yil 29-dekabrda o'g'il farzandli bo'ldik. Lekin o'sha paytda ham bilinadi-da xo'jayinning zo'rini. Radomga bordim, o'xsinim bilan akam bordi, obordi. Lekin o'shalarga mingdan ming rahmat deyman-da. Akam masalan ko'nglimga qaradi. Er yo'q, boshqasi yo'q dedi. Faqat ko'nglimga qaraydi. Biror kim qattiq gapirsa, ular bilan meni orqamdan urishdi ham, yonimda oldi. Shu farzandimga homilador bo'lganimda ham og'zini men klassi faqat telefonlashib turadi yo kechasimi kunduzim demaydi, borishadi. Nima yegin kelyapti? Xo'jayinim o'rnini bildirmaslikka harakat qilishdi masalan ikkalasi ham. Barib xo'jayiningiz o'rni boshqa masalan ichingizda bir tardingiz bo'lsa xo'jayiningizga aytib yengil tortasiz. Bir joyingiz og'risa masalan xo'jayiningizga aytasiz. Masalan onamga aytay desam onam uzoqda, telefonda aytay desam siqiladi, ko'tara olmaydi. Qaynonam bilan turamiz, baribir kunduzi qaynonam ishda bo'ladi. Abedda keladi, choyini qilaman, ovqatini qilaman. Keyin ishga chiqib ketadi. Bilmayman, kun o'tmayotgandek bo'lar, lekin u yoqqa borib 3 kunlik CV'dan keyin kirardik, tez o'tib ketardi 3 kun. Kelinlik gashtin surmaganman. Kelinlik qanaqa bo'ladi, yangi kelin qanday yashaydi, unaqa narsani bilmayman. Buni miyasida o'sha narsa qolib ketganda, misol uchun litsenziya ham qildik, boshqa qildik, hech misol uchun ta'siri bo'lmadi. O'zi kutilmagan holatlar bo'lib qolganda bunda. Kelinni yangi uyga tashlab ketib, kimga dardini aytish bilmaydi. Faqat o'ziga o'zi kirib, telefonni qo'shib qo'yib, o'ziga o'zi faqat yig'lab yotgan ekanda. Bu misol uchun o'zi hech qiyinchiliklarni aytib bermardi. Yonimga ayolim bilan borgan paytda onam aytib berardi. Bu misol uchun ovqatga harakat qilishga pastga tushib ketardi. Onam aytib berardi. Sharoitim hech kimga tushishni xohlamayman-da, chunki o'zimni o'tgan o'sha payt o'zim bilganman-da. Uydan chiqayotganimda magazinga ketayotgan bo'lganman. Boshim aylanib, o'zimni o'zim bilmayman. O'zimga kelganimda pastda bo'lganman. Ikkinchi etajdan tushib ketganman. Bir oyligim, ikki oylik homilador bo'lganman-da o'zi, lekin bilmaganman. Lekin ko'p bilmadim, asabiy bo'lib qolganman, ko'p siqiladigan bo'lib qolganman o'sha xo'jayinim zonadaligida. Sal narsaga asabiylashdimmi, yursam belim bilan bir tomonni tortib, o'sha zahotani qiladi, ushab qoladi. Balki asabdandir, boshqadandir. Etta misol uchun bu narsani hech oson emas-da. Xohlagan paytingiz qani telefonga chiqsangiz, bir oyda, bir yarim oyda bir marta palojni telefon qilish 10 minut uyto. 10 minut bo'ldim, dasi xayrlashdingizmi, xayrlashmasmi, bosib o'chirib qo'yaveradi. Men bilan qilgan bolalar orqamdan yaxshimisan deb yo bitta misol uchun xat yozib qo'ymadi. Shu narsani men bo'ynimga qamalib ketganman. Onam bilan mana shu akam xotinim xabar oldi misol uchun. Yo misol oilamdan kelib turib birontasi yaxshimikan yo boshqamikan deb so'ramadi misol uchun. O'shaning uchun ko'chadagi uncha-munchasiga misol uchun ishonish xohlamayman-da. Yo ular misol uchun hammasini yig'ishtirib tashadi-da. Kerak emas narsa ekan. Behudaga misol uchun hayotimni sarflayapman ekan-da ko'chada. Umrim behudaga o'tib ketgan ekan. Kolonkadan chiqdi, hozir prosentda. Davlatga pul to'laydi oyligidan. 15%mi shunaqa ishlagan oyligidan. Hozir ham mana chiqdim, ijarada turib 600 ming ijara to'lardik. 600 ming ijara to'lab 1 million 200 ming oylig'i deyapti. O'g'lim misol uchun yo kashasiga, yo pampersiga, yo kvartiraga, qaysi biriga berishni qilmay qoldim-da. Bizga yaqda misol uchun boshqacha gapiradi, bu yoqqa chiqqanimizdan keyin boshqacha gapiradi. Hokimning oldiga bor deydi misol uchun, mahallangga bor deydi.
Milisa xonanga borsam ham naqa yordam qiladi deydi. Kelyapmiz misol uchun hokim huzuriga ham kirgizmaydi, daj yaqinlashtirmaydi. Odam o'g'rini ko'rmaydi kerak. Mahallaga borsangiz ham mana shunaqa misol uchun qo'pol muomalada gaplashadi. Misol uchun qamalib chiqdi bo'ldi, odam o'g'rini ko'rmadi degan emas-ku. Katta akam misol uchun shunchalik rahmat, ota o'rinda otada bizga. Chiqdim misol uchun o'zi minmasa menga mashina olib berdi, boshqa qildi. Yordam qildi. Har safar o'zi katta akam gapiradi, uka. Pul kerak bo'lsa mendan so'ra, uka. Nima muammo bo'lsa mendan so'ra deydi. Oxirgi payt misol uchun shu mashinada boshqada akam gapiga ham quloq solmay qo'ydim-da. Misol uchun akamdan ming bor misol uzr so'rayman-da. Akam misol uchun gaplariga kirmaganimga mana haligacha pushaymon yeyman. Endi mana xudo xolisi mana farzandim bo'ldi, mana hozir ikkinchisiga harakat bo'ldi. Endi mana ko'zi ochildi. Mana shu misol uchun farzandim ham qamoqxonada yurganimda bo'lgan. Endi ikkinchisini xatabi xotinim ham aytadi, ikkinchisini xatabi o'zingiz raddomdan olib chiqarsiz deydi-da. Xudo xolisi endi ikkinchisini o'zim raddomdan olib chiqib. O'zim misol uchun orzu qilib o'zim o'sha paytda to'y qilmoqchi edim-da. To'y ham qilardim o'sha paytda. Qamalib qolganim yomon bo'ldi-da men. O'shaning orqasidan chipolaga harakat qilgim kelmay qoldi o'zi. Buyoqdan ayolim misol uchun sog'ligi joyida emas. Umuman boshqacha tasavvur qilardik-da to'yimizda. Keyin u narsa bo'lmadi, lekin zonadaligida aytardi-da ko'nglimni ko'tarishganmi yo xudo xohlasa chiqsam chiroyli to'y qilamiz, oq libos kiydiraman senga deb aytardi-da, lekin mana chiqdi hozir. O'zim sog'lig'im yaxshi emasdi. Bir tomonim oyog'im ishlamay qoladi. Shunga hozir faqat ichimga ketyapti. Toshkentga borib, onamga tushib keldik, MC-kanni shunga tushib keldik, grija dedi, lekin bu yoqda lichini olyapman, grijaniki ta'sir qilmayapti. 3 kurs lichini oldim, lekin baribir yuraman, 10 metr yurgandan bir tomonim tortdim, muzlab ishlamay qoladi. Yaqinda ham anonga tushib keldim, boshda trom bormi, shunda qon tomirlar qisqarib siqilyapti shuni hisobiga dedi. Qon kelishi bu oyoqqa, qon kelishi yaxshi deyapti, bu oyoqdagi chap oyoqdagi qon tomirlar qisqarib ketgan deyapti, qon kelishi yaxshi emas deyapti. Asabiylashmasam, yaxshi kayfiyatda bo'lsam yuraman, damab-damab mana orqasini ushlasam to'xtaydi, lekin ko'p yursam, asabiylashsam tortib qoladi uyushib. Xudo xohlasa endi bundan buyog'i misol uchun halol mehnat qilib misol oilamga, onamga qarashga harakat qilaman misol uchun. Harakat emas, shu narsani qilaman. Miyamga shu narsa o'rnashib qolgan, xayolimda hozir ko'chaga chiqsa yana ketib qoladiganda yolg'iz qoladiganga o'xshayman. Lekin o'zgardim deydi, ko'ngling to'q qildi deydi, bilmadim negadir barib ichimda qandaydir g'ashlik bor-da, xayolimda ketib qoladiganga o'xshaydi. Lekin hozir chiqqandan keyin hamma narsani unutdim, xudoga shukr bitta farzandim bor. Lekin baribir nimagadir qo'rquv bor-da. Bilmam, lekin faqat xayolimda shu oq libos kiysam, to'yxonaga kirib borsam, onam shu kunni ko'rsa deyman. Onamni masalan ko'p dilini og'ritganman, boshqa qilganman, onamdan kechirim so'rayman, lekin shu to'yxonada oq libosda onam meni shu ahvolda ko'rsa, armonlar yo'qqa chiqadi deb o'ylayman. Hamma narsam esdan chiqasa deb o'ylayman. Onam uchun netolka men biz hech bola qilib bera olmadikdim. Bitta ayol boshini 4 farzandni katta qildi. Shunchalik shu onamga rahmat. Uncha-uncha ayolga emas 4 farzandni katta qilish. Oyim bilan qaynonamda xudo xohlasa yig'inib o'zimiz oyoqqa turibsak hajiga boramiz. Meni orzum faqat o'zi karnesinoy bilan kuyov jo'ralar keladi, kelindigiga. Ishlarni orzu qilganman. Barib hammani ko'nglidan o'tadi-yu. Kuyov jo'ralar karnesinoy chalib keladi. Odamni ko'nglini bir boshqacha qiladi shu holat. Shunaqa narsani orzu qilganman. Buni ham orzu havasi bor-da, ertaga kim qancha yashaydi hech kim bilmaydi. Hozir agar men bunga bir oydan keyin to'y qilib beraman desam, men nimagadir yana harakat qilib qo'yishim kerak-da. Kechasini o'ylab yotdim. Buni ham misol uchun orzu havasi bor. Bu ham misol uchun kelin ko'ylak kiygisi keladi. Lekin ko'p orzular qilganman, orzu niyat qilganman, lekin ishalmagandan keyin umuman ko'nglim sovib ketgan unaqa narsalardan. Orzu ham qilmay qo'ygan, lekin xo'jayim zonadaligimda aytardi, xudo xohlasa chiqsam yangi uy olamiz, o'sha uyga kuyov jo'ra bo'lib boraman der edi. O'sha uydan
seni olaman da opam uyiga boraman derdi. Xudoga shukr, mana yangi uyga ham chiqdik. O'sha yangi uyga chiqdik, lekin hali orderlarimiz chiqmagan. 3 yanvar kuni ko'chib keldik deb yoqqa. Yangi remont qilingan uy kam ta'minlanganlarga, keyin boquvchisini yo'qotganlarga beriladigan uyda. O'zimiz uy-joy qilishga ham sharoitimiz yo'q edi. Vaqti kelsa kvartiraga pul topsak, produktaga topolmasligimiz mumkin. Lekin Xudoga shukr, mana shu prezidentimiz uy berdi. Hozir bemorol yashayapmiz. Shu ko'rsatuvdi. Ko'pincha ko'rib butramandagi xayolimda ular to'yxonaga kirib borsa, o'zimizni qo'yib ko'ramanda. Yig'lab ko'rib o'tirardim. Keyin telefon qilay dedim. U paytda telefonim yo'q edi. Xo'jayinimga aytdim. Shunga yozdimsam, qo'y barib chaqirmaydi bizni dedi. Xudo xohlasa, seni yaxshilab davolatsak, bir yig'insak, kichkina bo'lsa ham to'y qilamiz. O'sha armonlaringni ushaltiraman deb aytib yurgandi. Kecha xursand bo'lib gapirib beryapti. Mayli dedim, sen xursand bo'lsang dedim. Men hamma narsaga roziman dedim. Chunki bu mening oilamni. Taj bu narsa bo'lsa-yu bo'lmasa, misol uchun men oilamdan xursandman, oilamdan baxtliman. Shunchalik misol uchun men orqamdan chidab yurganiga xursandman. Bugun mana shu narsani men qaytarmoqchiman unga. Agar men kecha yo'q, men chiqmayman deganimni bu yo'l misol uchun o'sha paytda bo'ldi, men yashamayman desa bo'lardi. Men uyalaman qamalib chiqqanim, yo o'g'ri bilan yashashga uyalaman desa bo'lardi bu yo'l. Lekin buni shu narsani qimmatdi. Nimaga men buni orqasidan uyalishim kerak? Mana biz ham to'yimiz bo'lar ekan desam, xursand bo'lasanmi? Sen to'yimiz bo'lsa deyapti-da. Masalan, shu oq libos kiyganimda onam ko'rsa deyman. Ertalab ham turdimda uyg'otyapman-da. Turing dadasi, bugun kelishadi, soqollaringizni olib turarkansiz desam. Qo'y, hozir menga telefon qildi, kelisha olmasakan bugun deb hazillashyapti-da. Unaqa demang desam, mana hozir menga telefon qildi, sen tashqaridaligingda dedi, bugun kelisha olmasakan, syomka qila olmasakan bugun deyapti-da. Yig'la borsam, yig'laman, hazillashdim deyapti-da. Ishonmadi-da. Hozir kelganlaringizdan keyin mashinani ko'rib, keyin rostdan kelishibdi deb xursand bo'lyapti-da. O'rtoqlarim to'yiga bora olmaganman. Qarindoshlarimiz misol uchun to'yiga borardim. Men bu to'yxonada qilaman, Xudo xolasa. Xudo xolasa mana bunaqa bo'ladi to'yim, mana bunaqa artist keladi deb. Misol uchun ko'p mana shu narsalarni o'rtoqlarim gapirib berardim-da. Abdulla Qurbonovni ona haqida aytgan qo'shig'i ham yoqadi. To'yxonaga kirib borganimizda ikkala onamni yonida shu qo'shiqni eshitsak yana ham yaxshi bo'lardi. Stressdan ham chiqib ketarman shu orqali. Mana bugungi qahramonlarimiz bilan ularning taqdiri bilan yaqindan tanishdingiz. Endi esa quvonchli kunga, ya'ni to'yga tayyorgarlikni boshlaymiz. Gulchehraning ko'z yoshlari to'xtashi uchun Osiyo Sulton kelin liboslari saloniga taklif etdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat, xush kelibsiz. Sizning bu saloningizga. Rahmat. Keling siz bilan kelin ko'ringan tomosha qilamiz. Bu ko'ynagimizning rangi novat rang. Mayda-mayda gullar bilan ishlov berilgan. Qo'llari ham keng va nafis gullar bilan ishlangan. Chiroyli rang ekan. Ko'ylaklari zo'r, o'shidagi xodimlari ham zo'r ekan, muomalasi yaxshi, ko'ynagi yoqdi. O'zim xohlagan ko'ylakni berdi. Kuyovni esa an'anaga ko'ra erkaklar kostyum shim do'konida kutib oldik. Oq ko'ylak tanlab bo'lgan kelinimiz allaqachon pardoz stolidan joy olgan. Xo'sh, stilist Saodatxon Gulchehrani qay darajada o'zgartira oladi? Salonga kirdik. Salondagi qizim juda yaxshi qiz ekan, Saodat opa.
qanday xohlaysiz dedi, o'zingiz xohlagan dedim. Kelin obrazi chiqaz bersiz bo'ldi. Avval men salonlarga tushmaganman dedim. Oynaga qaramasimni oldim. Qandaydir bir ko'nglim g'ash bo'lib o'tirdim-da. Oynaga qaratgandan keyin ko'nglim ko'tarishni boshladi. Umuman avvalgi narsalar esimdan chiqishni boshladi-da. Xursand bo'ldim o'zgarganimga. Demak, to'y tayyorgarligi davom etadi. Bugungi shodiyona muhtasham restoranida o'tkaziladi. Bu yerda tantanali kecha uchun barchasi allaqachon taxt qilingan. Noz-ne'matlarga to'la dasturxon, maxsus to'y torti, shirinliklar bar muhayyo. Angrelik mehmonlar ham ko'pchilik bo'lib, kelin-kuyovni tabriklash uchun kelishdi. Kiyindim, 220 Mers geldi. Ayolim oldiga keldim salonga. Chiqsam ayolim ham chiroyli bo'lib turgan ekan. Keyin xo'jayinim kirib keldi kostyumimda. Kostyumim kiymaydi, sportivni kiyinadi. Tufli kiymaydi, krossovka kiyadi. Lekin boshqacha ko'rindi. Qanaqa anunda kirib keladi deb kutib turganimda, lekin kulib boshqacha kayfiyatda kirib keldim. Mana shu bir necha soniyalik lahzalar kelin va kuyovning barcha armonlarini yo'qqa chiqarib, ortda qolgan sinovli kunlarni xotiradan o'chirsa, ajab emas. Rashim chiroyli qiz bo'ldi misol. Orzu qilganman. Boya chiqib to'g'risi gap. Ayolimni tanimadim misol uchun. Rashim tanimadim ayolimni. Jonimni gulday qilib yuraman. Bu narsaga mana misol uchun ko'pchilik ko'radi bu narsani. Misol o'zimni qo'shnimam ko'radi, boshqasi. Men o'g'il bolachadan beraman mana shu narsani. Ayolimga misol uchun mehr berishgan, davolatishgan, chiroyli olib yurishgan. Bizni navbatdagi baxtli juftligi Shahzodjon va Gulchehraxon qarsaklar bilan kutib olamiz. Ne sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu, shukronalarin ayta ayta mehrga yuz tutgan baxt bu. Oqibatda sharaflimiz, shu kunlarga biz loyiqmiz. Qarang qanday oilamiz, baxtlimiz. Osiyo Sultondan chiqib, muhtasham to'yxonasiga keldik.
Buyoqda qarindoshlar kutib olishdi. Ko'rsatuvda aytadi baxtlimiz qo'shig'ini. Bir boshqacha odamni yuragiga boradi-ku qo'shig'im. Kirib kelyapman, zinadan chiqib kelyapmiz shu qo'shiqda aytdi. O'sha yerdan o'zi oyog'im qaltirab zo'rga chiqib ketdi. Pastda o'tirib oldim ozgina. Qandayin muqaddas nom bu. Shukronalarim ayta ayta xotirjam makon oilam bu. Vafolikda sharaflimiz, muhabbatda farahlimiz. Qarang qanday oilamiz. Baxtlimiz, baxtlimiz, baxtlimiz. Bunday baxtli kunlarni, bunday yorug' kunlarni eng ko'p kutadigan insonlar bu onajonlar bo'lishadi, to'g'rimi? Bizni bugungi qahramonlarimiz Shahzodjon va Gulchehraxon onalarini ko'p bora qiynaganlarini, ranjitganlarini tan olishdi, shunaqami? Ana endi xalqimiz ardog'idagi ijodkor, onajonlarimiz erka toy xonandasi Abdulla Qurbonov onajonlarimizni muborakbod etadi bugungi kun bilan. Marhamat. Lekin Abdulla Qurbonovni o'sha onajon degan qo'shig'ini rosa yaxshi ko'raman-da. Qandaydir odamni diliga yaqin qo'shiqda. Hozir onam yig'layotganida ko'p qiynaganlarim ko'z oldimga keldi. Lekin ko'p xafa qilganman, kechirim so'rayman. Onalar farzandi xafa bo'lmasa kerak. Nega yig'layapsiz? Ona yig'lamasin. Bu narsani misol uchun mashinalarda ko'z yoshi ham bularni misol uchun shunchalik sabri meni to'xtatdi misol uchun. Mashin boshqa jinoyatga qo'l urmasligi meni to'xtatdi. Menga ham orzu havas emas, yaqin misol borish yo boshqa qilish. Endi misol uchun odam shu darajada majbur bo'lib qolar ekan. Bu ishni qilishga majbur bo'lib qolar ekan-da. O'sha paytda men mana shunaqa bo'lib qolganman. Boshimga ish tushganida omad qushi uchganida do'stlar odamlarga misol to'g'risi gap hech kimga uncha ahamiyat bermadim chunki men ko'zim ayolimda bo'ldi nimaga xursandligini ko'rib o'tiraydi faqat ayolimga qarab o'tirdim misol uchun to'y bo'lmagan bugun misol uchun xursandchilikdan yig'latdi ko'pchilik xursand onam mana xursand bo'lib ketdi ikkita onam kiprikdagi namlarimdan ko'nglimdagi kamlarimdan ogoh bo'lgan onajonim
kimligini bilganimiz yo'q. Hammamiz shu sir bo'yicha kutib o'tirdik demaymanlar. Mendan so'rashyapti, siz bilarsiz, syomkada bo'lgansiz yo'q, syomkada men bo'lmaganman. Sir deyapti, sulfirish shekilli dedim. Yo'q, kelganda xursand bo'ldim. Barvala ona qo'shiqda aytadi deb kutgandim-da. Armonlarim ko'z yoshlarimdan chiqib ketdi, rahmat unga. Martirasi bundan ham ulug' bo'lsin. Misol uchun kimdadir sharoiti bor-da, kimdadir yo'q. Misol uchun bitta qiz turmushga chiqsa, ikkinchi qizni sharoiti yo'q-da. Unga uylanayotgan bolani ham sharoiti yo'q. Kak menga o'xshab bitta xadim qolib ketyapti, deylik. U ham misol uchun oq ko'ylak kiyish orzu qiladi-da. Mana misol uchun mana shu narsa ochilibdi shunchalik. Boshlabsizlar. Sizlarga mindan men rahmat. Qatordan kim bo'lmasin deb g'uncha payti so'lmasin deb mendan oldin o'lmasin deb duo qilgan. Ayam oldiga kelib qo'shiq aytayotganda borib quchoqladim, o'z oyog'im qaltirashni boshlagandi. Bo'shashib sezmayotgandi, lekin oyimni quchoqlab turgandim, suyanib turgandim oyimga. Oxiri bo'lmadi. Ishlamay qoldi oyoq. Ko'p siqilsam, ko'p yursam, keyin ko'p tikka turib qolsam shunaqa bo'ladi. Balki o'ta xursand bo'lib ketganimdan mazam bo'lmay qolgandir hozir. Bilgan onajonim, onajonim, siz mehribonim, onajonim. Mashin zo uchun kasalliklar ham hammasi men ketayotganimda bu sog'yapti, sog'lom qiz edi. Hamma kasalliklar men orqamda bo'lgan. Mana shu onam kasalliklari ham, ayolimniki ham. Xonagidan siz to'g'ri tushuning, shunaqa ashulalar bor, odamlarni davolaydi, psixologiyatski bu kitobda yozilgan xonagidan. Shunaqa ashulalar bor, yurg'izib yuboradi, shunaqa ashulalar bor, turg'izib yuboradi. Bu ashula shunaqa, yana bitta ashulam bor. Oqqan daryo oqmay qolmas degan ashulam, insul odam yurib ketgan xonagidan. Bu ona jonim yaxshi ko'rganidan, onasini yaxshi ko'rganidan bu qiz ta'sirlanib ketdilar. Abdulla Qurbonov mana shunday dardli qo'shiqlarni ham maromiga yetkazib kuylaydi. Lekin raqsga tushiruvchi qo'shiqlari ham ko'p, to'g'rimi? O'zi raqsga tushaman deb o'tirishibdi boydan beri mehmonlarimiz. Yuragida o'tib bor mehmonlar. Tushamiz raqsga. Abdulla Qurbonovni yana bir bor sahnaga taklif etamiz. Eng chiroyli qo'shiqlar bilan mehmonlarimiz uchun marhamat. Qancha yashamadim ayolimda. O'zim ahmoqgarchilik bilan qamalib ketganman. Shuning orqasidan sochim men orqamdan bu ham jabr chekib qolganda. Misol uchun o'zi yemasdan, o'zi ichmasdan yo o'zi kiyinmasdan kel faqat mash ishlab oyligini misol uchun menga narsa parsa qilib faqat menga tashar. Sevaman deng ayolga, bas sabab bekor ayting. Sevaman deng ayolga, bas sabab bekor ayting. Masalan oq libos kiyish armon bo'lib qolgan edi. Kiydim ham. Xo'jayinim yonimda. Onam sog', oyim sog'. Hammasi yonimda. Boshqa armonim qolmadi meni. Sizlarga ham kattakon rahmat deyman. Masalan, meni ham xo'jayinimni ham injiqliklarini ko'tardilaringiz-da bugun. Boshqa ayollarga o'xshab bu ham misol uchun boshqa yo'lga kirib ketsa bo'lardi. Meni yaxshi ko'rib shunchalik kutgan ekan. Gapiga qattiq hurmat qilaman uning ayolini. Seni o'rningda daj men bo'lganimda men chidamardim deyman-da. Men bunga ochig'ini aytaman. Lekin sen sabringga men besh ketdim deyman-da.
kunda beshumor ayting sevaman deng ayolga misoli alyor ayting sevaman deng ayolga sog'inib xumor ayting shu baxtlimiz ijodkorlarni hammasiga mingdan-ming rahmat aytaman armon bo'lib qolgan narsalarni ichimdagi ko'p dardlarimni chiqarishga yordam berdi turmush o'rtog'im tanlaganimdan afsuslanmayman chunki baxtliman u inson bilan Mana misol uchun to'yimiz bo'ldi bugun. Xudo xolasa, afsim xursandman. Nimaga xursandman? Ayolim xursandda bugun. Birinchi marta bugun xursand bo'lganini, qattiq xursand bo'lganini ko'rdim. Xursand bo'ladi misol uchun. Tak yonimda kulib yo boshqa qilib xursand bo'ladi. Lekin bugun haqiqatan xursand bo'lganini ko'rdim-da. Mana to'yimiz o'tib oldi. Endi buni davolatishga nima qilaman? Nima harakat qilib? Qatki bo'lsa ham olib boraman. Charchamang takror ayting sevaman deng ayolga jo'p ayting bisyor ayting sevaman deng ayolga charchamang takror ayting sevaman deng ayolga bisyor ayting takror ayting habibi ya habibi habibi ya habibi Tushmaganmiz. Tug'ilgan kunlarda, bayramlarda shunday oila davrasida o'ynaymiz, lekin vaqt tushmaganmiz. Unga bir yoqda o'tirib kulyapti. Aytmasam repetitsiya qilardi uyda deb qo'yadi. Hech valisga tushmaganmiz. O'shanga bo'yi sal yaqinroq turdim, xolamdan qarab turibdi, keyin o'zim tortib oldim-da. Bu misol uchun любой insonda bir marta bo'ladi-da bu to'y misol uchun boshqa narsa. Kim ko'rsa ko'rsin misol uchun. Begona ayolimiz ayolimni quchoqlayapti. O'zimga kulardim-da, o'sha baxtlimiz tortini yegim kelyapti deb. Kelishimizni o'zi ko'rsatyapti, ana niyating yetdingmi, tort yeysan deb. Qanday samo? Boraman tort yeyman bir bo'lardi. Shu tortni men senga olib kelsam bo'lmarmidi desam. Yo'q, men imin o'shitkini yeyishim kerak deydi. Mana xudo xolasa bugun yedi. Ayta, ayta, xotirjam makon oilam bu. Vafolikda sharaflimiz, muhabbatda farahlimiz. Qarang qanday oilamiz. Ozodlikdan mahrumlikda o'tgan bir kun ham bir yilga teng. Bu yosh oilaning boshiga tushgan sinovlar haqiqatan og'ir edi. Bu to'y esa ular uchun chinakam armon edi. Orzu qilingan to'y juda ham chiroyli, fayzli o'tayotgandi, ammo kutilmaganda kelinimiz bilan bo'lgan holatga o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Qattiq siqilishlar natijasida Gulchehraning orttirib olgan kasali bugun ham pand berdi. Lekin vaziyat yaxshilangach biz to'yimizni davom ettirdik. Zero bugungi kun juftligimiz uchun chinakam yorqin xotiraga aylanib qolsin. Azizlar, agar to'y borasida sizni ham armoningiz bo'lsa, unda bizga Telegram orqali ushbu raqamlarga murojaat qiling. Biz siz bilan bog'lanamiz. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.